Qadimiy Buxoroda ham sharqona yangi kun, yangi yil dillarida bir olam quvonch, shodi xurramlik bilan qarshi olinmoqda. Masalan, Qorako'l tumanida bu yilgi bayram yaqinda barpo etilib, foydalanishga topshirilgan yangi O'zbekiston massivida bo'lib o'tmoqda. Tabir joiz bo'lsa, bugungi yangilanish, yasharish va ezgulik ayyomi sahrodagi mo'jiza sifatida e'tirof etilayotgan go'zal xiyobonda ko'tarinki ruhda nishonlanmoqda. Bunda bolajonlarimizni, butun o'zbek xalqini tarovati bilan o'ziga bahra berayotgan Navruz ayyomi hammamizga shuna shukuh bayramona kayfiyat bermoqda. Butun elimizni, xalqimizni kirib kelayotgan Navruz bayrami bilan yangilanish, yasharish fasli bilan hammani muborakbod etamiz. Yurtimizni qaysi go'shasiga qaramang, Navruz shukuhini sezasiz. Bir tomonda yor-yor aytayotgan qizlar jamoasi bilan Navruzni nishonlayotgan muassasalarni ko'rishimiz mumkin. Buxoromizga ko'rk berayotgan Navruz olam har bir oilaga, har bir xonadonga fayz baraka olib kelishini chin qalbimdan tilayman. Xalqimizning ma'naviy boyligi shu bilan birgalikda mehr-oqibat, hamjihatlik ramzi sanalgan Navro'zi olam qorako'liklarga har galgidan ham fayzli lahzalarni taqdim etmoqda. Milliy folklor qo'shiqlarimiz yon atrofga jarang sochib, qadriyatlarimizni tarannum etar ekan, doshqozonlarda pishayotgan sumalaklar hidi borliqni tutib, bayram shukuhiga shukuh qo'shmoqda. Bir tomonda milliy xalq o'yinlari arqon tortish qizg'in ruhda kechayotgan bo'lsa, polvonlar yurti bo'lgan qorako'lik yoshlar ishtirokidagi milliy kurash ham barchani o'ziga chorladi. Bizning yurtimizda ya'ni Qorako'l tumanida katta-katta polvonlar chiqqan. Hozirgi kunda Osiyo o'yinlariga milliy kurash turi ham o'zbek kurash sifatida kiritilishi ham mana shu aynan Qorako'l tumanida shakllanganligini biz buni faxr bilan ayta olamiz. Qorako'l tumanidagi yangi O'zbekiston massivida o'tkazilayotgan go'zallik va latofat ayyomi mahalla va qishloqlarga ko'chmoqda. Bayram shodiyonalarida qadimiy an'ana va urf-odatlarimiz butun bo'yu basti bilan namoyon bo'lyapti. Buxoroning barcha tumanlarida umumxalq bayrami sanalgan Navro'zi olam tantanlari ko'tarinki ruhda davom etmoqda. Madrahim Turdiyev, Abdulla Rajabov, Buxoro.